بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعز الله حيالا انتق قصنجة أسر دا يوز بيرجان حادثة لرياقس رحلات قلسك عثماني خلافات زائف غرب دولت لرب مسلم لرن يرلرن محسد خلال إتاليا libiyaga kirishlikni maqsad qiladi ispaniya mag'rubil islomga fransiya jazoirga britaniya misrga rossiya esa kavkaz yurtlariga va o'rta osiyo yurtlariga kirishlikni maqsad qiladi va mana shu rejalarni amalga oshirishlik uchun usmoniy xilofat zaiflashganligidan foydalangan holatda o'zlarini bosqin harakatlarini boshlaydi mana bu bosqin harakati natijasida ular musulmonlarni yurtlariga katta qo'shin tortib yurish qiladi misr britaniya tomonidan bosib olinadi jazoir ham fransiya tomonidan mag'rib islom oxir oqibat ispanlar tomonidan libiya uman muxtor o'ldirilgandan keyin italiya to'liq libiyani ham bosib oladi endi shu joyda savol tug'iladiki mana bu bosqinchi davlatlar musulmonlarni yurtlariga kirib borar ekan ana shu bosqinchi davlatlarni qarshisiga chiqadigan biror bir hukumat yo'qmidi ana yani shu mahalliy bir davlat yo'qmidi biror bir mamlakat yo'qmidi musulmonlarniki ana shu nimaga qarshi chiqsa degan savol tug'iladigan bo'lsa albatta u hukumatlar bor edi ana u hukumatlar bir shakli yani um, yani, bir, bir hukumatlar ediki bosqinchi davlatlar musulmonlarni yurtlariga kirib kelishi bilan yani ana shu bosqinchi davlatlarni xizmati ostiga kirib ketdi yani ana shu bosqinchi davlatlar bilan birlashib ketdi natijada esa musulmon xalqni ichidan chiqqan mujohid o'g'lonlar va robboniy ulamolargina mana yani shu bosqinchi davlatlarga qarshi kurashdi libiyada umar muxtor mag'ribil islomda abdul karim xattobiy jazoirda abdulqodir jazoiriy kavkaz yurtlarida esa imom shomil bizni yurtlarimizda esa qo'rboshi bobolarimiz ha mujohid bobolarimiz rusga qarshi jang qildi biroq birodarlar mujohidlar bosqinchi davlatga qarshi kurashar ekan o'sha vaqtda ana yani shu mahalliy hukumatlar tomonidan o'zlarini musulmon deb atagan o'zlarini arab deb atagan o'zlarini o'zbek deb atagan yoki o'zlarini kavkaz deb atagan ayrim hukumatlar tomonidan yani ana shu mujohidlarni nomi qoralandi ular qahramonlar emas balki ular vatan xoillari xalq dushmanlari isyonchilar terroristlar ekstremistlar kabi nomlar bilan nomlanadi ular shahid bo'lib ketgandan keyin ularni nomi oqlangandek bo'lib ular qahramon bo'ldi va lekin bosqinchi davlatlarga kurash olib borar ekan bosqinchi davlatlar tomonidan va ularga malay bo'lgan hukumatlar tomonidan ular terroristlar edi ular jinoyatchilar edi ularni nomi shunday edi ularni qahramonligini ular xalq ana shu vaqtda bilmas edi tarixdagi qahramonlarimizga ularni jihodiga qisqacha nazar solsak masalan umar muxtor h italyanlarga qarshi bir necha yil jang olib bordi va oxir oqibat italyanlarni qo'liga asir bo'lib işte. tushdi ana shu libiya hukumatini rasmiy chiqargan gazetasida quyidagicha e'lon yozilingan xabar yozilingan asir bo'lganda isyonkorlarning boshchisi bo'lgan umar muxtor qo'lga olindi va umar muxtor qo'lga olinishligidan avval italiyani boshlig'i bo'lgan bu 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 musolini libeyga kelganda bir konferensiya bo'lib o'tadi mana bu konferensiya shu hukumatni mana shu bosqinchi davlatlarini malay saroy mullalarini fatvo konferensiyasi bo'lib o'tadi mu'tamarul ifta degan konferensiya bo'lib o'tadi mana shu konferensiyada muslini ham qatnashadi mana shu konferensiyada bosqinchi davlatlarni saroy mullalari umar muxtorni xovorij deb turib e'lon qiladi va mana shunga fatvo beradi umar muxtor xovorij uni o'ldirishlik kerak degan fatvoni beradi hozirda aytib o'tganimizdek umar muxtor bir necha yillab jang qilgandan keyin ularni qo'liga asir tushadi yetmish bir yetmish ikki yoshlarida asir tushadi umar muxtorni jihodidan qaytarishlik uchun juda ham ko'p odamlar harakat qiladi hozir aytib o'tganimdek ana shu mahalliy hukumatni o'zi umar muxtorni yani nima qiladi sotadi go'yoki ana shu hukumatni ana shu arab millatini musulmon xalqni himoyasi uchun jang qilgan lekin shu hukumatni boshida turgan hasan ibn rilo italyanlar bilan ittifoq qilib turib umal muxtorni xabarisiz umal muxtorni italyanlarni bir askari sifatida ittifoq yozib ahnoma yozishadi bo'ldi ana endi hukumatni boshchisi umal muxtorni italiyanlarni bir askarlari sifatida ittifoq qildi va umar muxtorga teglanmaydi umar muxtor safdoshlariga ham teylinmaydi bular italiyaga xizmat qiladi degan mazmunda ittifoq tuzadi ochiqdan ochiq açık, xiyonat qiladi yani ana shu hukumatni o'zi umar muxtorga yani umar muxtor mana bu ittifoqni rad qilib jangini va jihodini davom ettirishlikni e'lon qilganda ana shu hukumatni o'zi umar muxtorni isyonkor jinoyatchi qilib turib e'lon qiladi hozir aytib o'tganimdek shuning uchun ushlanganda jinoyatchi ushlandi isyonkor ushlandi degan xabarlarni gazetalarda chiqarishadi uman muxtorni jihodidan to'xtatishlik uchun hozir aytib o'tganimdek bir qancha odamlar harakat qildi hatto ahli ilmlar qavs ichidagi ahli ilmlar kelib turib siz bo'ldi endi yoshingiz katta bo'lib qoldi jangingizni to'xtating endi de, boshqalar jang qilaversin deydi shunda aytadiki meni yo'lim haq kim meni yo'limdan to'sayotgan bo'lsa bu meni dushmanim bo'ladi allohga qasamki men mana bu haq yo'lda jonim olingungacha men davom etaman va meni jonim olinishligi meni shahid qilinishligim bir ummat uchun bir g'alaba bo'ladi degan mazmunda javob <laughs> qaytaradi <laughs> va haqiqatdan umar muxtorni shahid qilinishligi osilishligi ummatni uyg'onishligiga sabab bo'ladi umar muxtorga endi sen osilasan sen qilgan harakatlar hammasi tugadi de deganda de, endi seni noming yo'q bo'lib ketadi deganda umar muxtor bir javob qilgan allohga qasamki meni umrim meni doriga tortgan odamni umridan ko'ra uzunroq bo'ladi degan haqiqatdan umar muxtorni umri u kishini doriga tortgan zolimlarni bosqinchilarni umridan ko'ra uzoq bo'ldi to'g'ri ana shu vaqtda xalq umar muxtorni qahramonchiligini bilmadi hatto ana shu osilib turib qabrga olib borib ko'milinganda qabrni qayerga ko'milinganini ham hatto bilisha olmadi xal bir necha yillab umal muxtorni qabri aniq emas edi to ana shu qazzofiy bitta joydagi qabrni mana shu umar muxtorni qabri deb turib olib chiqib odamlarga e'lon qilmagungacha umal muxtorni qabri ham odamlar bilmas edi olloh alam hozirgi qabr umar muxtorni qabrimi yoki boshqa odamni qabrimi olloh bilguchiroq lekin xulosa shuki birodarlar umar muxtor o'z vaqtida ana shu hukumat uchun malay hukumat uchun jinoyatchi terrorist isyonkor edi davlatni itoatidan chiqqan davlatni boshchisiga itoat qilmagan bir isyonkor edi va lekin ana shu davlat ketdi ana shu davlatga saroy mullalik qilgan mullalar ham ketdi umar muxtorni horij deb fatvo chiqargan muftiylar ham ketdi hammasi tarixni axlatxonasiga uloqtirildi va lekin umar muxtorni nomi hozirgacha <hazır> odamlar ichida yashayapti şey va odamlar bir qancha yillar o'tib u kishini qahramonligini tan olib turibdi mag'ribga ispanlar bostirib kirganda mag'ribni podshosi ispanlar bilan ittifoq qiladi ispanlar bilan ittifoq qiladi yoki mag'ribni ispanlarga o'tkazib beradi lekin xalq ichidan chiqqan mujohid abdulkarim xattobiy ispanlarga qarshi jang olib boradi ispanlarni nazdida abdulkarim xattobiy jinoyatchi edi hozir aytib o'tganimdek terrorist edi bir qancha yil jangini olib bordi jihodini olib bordi va oxir oqibat abdulkarim xattobiy ham ispanlarni qo'liga asir bo'lib tushdi işte. ispanlar sal boshqacharoq muomala qilishdi bu holatda ispanlar abdulkarim xattobiyni bada'a qilishdi chunki o'ldiradigan bo'lsak bu odamni nomi yana ham ulug'lashadi bu odamni biz qahramon qilib qo'ygan bo'lamizda deb misr yurtlariga badara qilib qug'in qildi va misrda abdul karim xattobi vafot qildi jazoirda esa abdulqodir jazoiriy abdulqodir jazoiy fransuzlarga qarshi jang olib bordi bir necha yillab va lekin oxir ah, oqibat ana yani shu bosqinchi davlatlarga malay bo'lgan hukumat abdulqodir jazoiriyni o'zini fransuzlarga topshirib berdi ushlab mana yani shu hukumatda abdulqodir jazoiriyni ushlanishligi va abdulqodir jazoiyni o'ldirishlikka fatvo chiqarib bergan saloy mullalari muftiylar bor edi abdulqodir jazoiriy ushlanganda fransuzlarga topshirib berilganda ular hudabiya sulhidagi nabiy sollallohu alayhi vasallamni makka mushriklari bilan bo'lgan sulhni go'yoki dalil qilib keltirishdi mana nabiy sollallohu alayhi vasallam makka mushriklari bilan sulh qildi agar kim makkadan musulmon bo'lib madinaga keladigan bo'lsa payg'ambar salallohu alayhi vassallam ana shu kelgan odamni qabul qilmashlik kerak edi makka mushriklariga topshirib berishlik kerak edi biz ham fransuzlar bilan o'rtada ittifoqimiz bor shuning uchun isyonkor bo'lgan jinoyatchi bo'lgan abdulqodirni biz fransiyaga topshira degan fatvoni dalillashdi goyoki mana shu masalaga qisqacha to'xtalib o'tsak ya'ni abu basir roziyallohu anhuni qissasini dalil qilib keltirishlik abu basir roziyallohu anhu makkadan qochib madinaga kelganda orqadan makka mushriklaridan ikkitasi keladiki abu basir roziyallohu anhu madinaga kirib kelishi bilan orqidan yetib keladida ey muhammad o'rtada sulhimiz bor ittifoqimiz bor abu basirni biz olib ketamiz deydi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haqqiga duo qiladi va sabr qilishlikni va ittifoqni borligini abu basirga eslatadi abu basir roziyallohu anhu o'zlari ushlab turib makka mushriklariga topshirmaydi balki makka mushriklari kelib turib o'zlari nima qiladi olib ketadi va madinadan ozgina chiqqandan keyin ana shu ikkita olib ketishlik uchun kelgan mushrikni abu basir roziyallohu anhu o'ldiradi o'ldirib turib madinaga keladida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aytib yo rasululloh siz o'rtadagi ittifoqni bajardingiz ular meni olib ketdi lekin men ularni qo'lidan o'zim qutuldim endi yo rasululloh men o'zim xohlagan joyga ketaman deydi rasululloh llamni huzuridan chiqib ketar ekan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam abu basirga eshittirgizib aytadiki agar uni atrofida rijollar kishilar to'planadigan bo'lsa jangda olovlatadigan kishidir bu abu basirdi abu basir mana bu so'zni eshitar ekan madinadan chiqib ketib dengiz oldidagi tog'larni ustiga chiqib rasululloh ani so'zlarini o'ylanadi fikr qiladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga agar atrofida kishilar to'plansa jangda olovlatadigan kishidir deb aytdi deb turib nima qiladi oxiri nabiy sollallohu alayhi vasallamni gapidan maqsadi nima ekanligini biladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bu gapi ham maqtov ham nima edi ham ishora edi ya'ni makkalik asirlar makkadan musulmon bo'lgan va lekin zulm ostida yashayotgan musulmonlar madinaga emas abu basirni atrofiga to'planishligini va ular jangni olovlatishligini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ishora qilgan <imitation> va so'ng <imitation> abu basir roziyallohu anhu atrofiga makkalik musulmonlarni to'plashni boshlaydi abu basir roziyallohu anhu madinani vatandoshi emas edi musulmon edi lekin madina davlatida emas edi nabiy sallallohu alayhi vasallam abu basir roziyallohu anhuni ushlab kelishlik uchun sahobalarni jo'natmadi abu basir roziyallohu anhuni mazammat qilmadi abu basir roziyallohu anhuni isyonkor demadi u bizni iznimizsiz bizni ruxsatimizsiz mushriklarga urushayotgan odam deb turib nabiy sallallohu alayhi nabiyalam uni qilayotgan harakatlarini nabiy nabi l layhivsallam ayblamadi bir necha yillab abbasiy roziyallohu anhu mushriklarga zarba berib ularni karvon yo'llarini to'sib ularga qattiq iqtisodiy zarbalar yetkazdi nabiy sollallohu alayhi vasallam hechham abbasiy roziyallohu anhuni qilayotgan mana bu ishlarni qoralamadi abdul qodir jazoiriyni ana shu jazoir hukumati fransiyaga topshirib berar ekan mana bu nabiy sollollohu alayhi vasallamni mushriklar bilan hudi sulhida qilgan ittifoqini dalil qilib keltirishlik bu dalil emas edi hozirda ham mujohidlarni vatan xoillari deyishadi vatan dushmanlari deyishadi vatanni itoatidan chiqqanlar deyishadi hatto ana shu vatan ana shu davlat islomiy davlat bo'ladigan bo'lsa ham ana shu davlatni tashqarisiga chiqib ketgandan keyin kofirlarga zolimlarga qarshi agar biror bir musulmon jang qiladigan bo'lsa ana shu davlat ana shu musulmondan mas'ul hisoblanmaydi ibn i va boshqa ulamolar abu avbasir roziyallohu anhuni hodisasini voqeasini dalil qilib turib keltiradilarki abu basir roziyallohu anhu madina davlatini vatandoshi emas edi madinadan chiqib ketgan holatda mushriklarga zarba berdi mushriklarga qarshi jihod qildi va abiy sollallohu alayhi vassallam abu basirni qilayotgan ishlaridan i vassallam mas'ul emas edi shundan dalil qilib keltirib chiqaradiki ulamolar agar bir islomiy davlat bo'ladigan bo'lsa ana yani shu davlatni ichidan bir toifa musulmonlar hududidan chiqib ketgan holatda boshqa yurtlarda mushriklarga qarshi kofirlarga qarshi jang olib borar ekan ularni tasarrufotlari ularni qilgan ishlari haqida davlat mas'ul hisoblanmaydi endiki zolimlar bilan bitta bo'lib turgan mana bu davlatlarni ichidan chiqqan musulmon o'g'lonlar ana yani shu zolim davlatlarga qarshi boshqa yurtlarda hijrat qilib jihod qilib jang qilar ekan zolimlarga qarshi mana bu davlat ularni jinoyatda ayblashligiga haqqi yo'q illoki jinoyatda ayblasaki bilingki ana yani shu narigi mujohidlar urushib turgan davlatlar bilan bitta ekanligi ularni g'araziy maqsadi bitta ekanligini ifodalaydi bu narsa hozirda aytib o'tganimdek abdulqodir jazoiriy fransuzlarga qarshi necha yillab jihod olib borar ekan hukumatni o'zi abdulqodir jazoiriyni fransiyaga ushlab berdi fransiya esa abdulqodir jazoiriyni quvg'in qildi o'n to'qqizinchi asrda bosqinchi harakatlarga qarshi kurashgan mujohidlar hozirda aytib o'tganimdek har xil yomon nomlar bilan nomlanardi ular go'yoki isyonchi edi bunga yana bir misollardan biri o'zimizni ota bobolarimiz mujohid <mücahit> ota bobolarimiz rus bosqiniga qarshi balsheviklarga qarshi jang olib borar ekan ularni bosmachilar terroristlar deb turib nomlangan edi xalq dushmanlari qilib edi xalq uchun holbuki ular dinini himoya qilishlik uchun yurtini himoya qilishlik uchun bosqinchilarga qarshi kurashgan edi ana shu vaqtda xalqni nazdida ular haqiqatdan isyonchi bo'lib tanilindi va lekin keyinchalik alhamdulillah mana asta asta xalq bilyapti va lekin haligacha haligacha ularni nomi oqlanmadi qo'rboshilarni jadid bobolarimizni haligacha nomlari oqlanmadi nechi minglagan jadid bobolarimiz bo'lgan hozir besh o'ntasini nomini oqlagan bo'ladida yoki jadidlarni va qo'rboshilarni biz oqlayapmiz degandek ko'rsatishadi nechi minglagan mujohid bobolarimiz bo'lgan masalan ularni rusga qarshi qilgan jihodlariga qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak farg'ona vodiysidagi qo'rboshilarni o'ziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak buxoroyu toshkentdagi qo'rboshilar emas faqatgina farg'ona vodiysidagi qo'rboshilarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak masalan sher muhammadbek ruslarga qarshi jihod boshlaganda yigirma uch yoshida edi avvaliga o'n uch mingta askari bo'lgan keyin bir yuz uch mingta askari bo'lgan marg'ilonlik madaminbek ruslarga qarshi jang boshlaganda bu kishini ham yoshi yigirma uch yosh di o'n mingta askari bo'lgan qo'qonlik ergashbek jihodni boshlaganda qo'qonlik ergashibekni yoshi esa o'ttiz besh yosh edi o'n ikki mingta askari bo'lgan o'shlik xolxo'ja qirq uch yoshda edi o'n mingta askari bo'lgan andijonlik parpibek o'ttiz besh yoshda edi o'n mingta mujohidi bo'lgan ko'kjarlik muhiddinbek qirq yoshda bo'lgan o'n uch mingta qirg'iz mujohidlari bo'lgan rusga qarshi jang olib borgan namanganlik omonpolvon sakkiz mingta mujohidi bo'lgan yakka tutlik nurmuhammadbek o'n sakkiz yoshida qo'rboshi bo'lgan o'n sakkiz yoshida ruslarga qarshi jang qilgan yetti yil jang qilib oxiri turkiyaga qu'rboshilar qirilnib ketgandan keyin jadid bobolarimiz o'ldirilib ketgandan keyin turkiyaga qochib kelgan va bir ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yili turkiyada vafot qilgan o'zgenlik qozi ruslarga qarshi jihod boshlaganda yoshi ellik yoshda edi o'n mingta askari bor edi men bir qanchasiga qanchasigaham to'xtalib o'tdim farg'onalik farg'ona vodiysidan chiqqan qurboshi bobolarimizga undan boshqa buxorolik qu'rboshilar bo'lgan bu toshkentlik qu'rboshilar bo'lgan minglagan minglagan mujohid bobolarimiz bo'lgan haligacha ularni nomi oqlanmayapti haligacha ularni nomi xalq dushmani sifatida ko'rilyapti alloh subhan va taolo ularni qilgan jihodlarini o'zlariga o'za qabul qilgan bo'lsin xulosa shuki birodarlar bular bosqinchi davlatlarga qarshi kurashar ekan dinini nomusini yerini himoya qilib turib kurashar ekan ular terroristlar emas edi ular isyonchilar emas edi ular bosmachilar emas edi ular ekstremistlar emas edi ular mujohid qahramonlar edi hozirda ham ana yani shu ota bobolarimizga mujohid ota bobolarimizga ge yopishtirilingan yomon nomlar hozirda ham mujohidlarga yopishtirilyapti tarixda ota bobolarimiz kurashgan dushmanlarimiz hozirda ham o'sha o'shalar shomdagi mujohidlar kimga qarshi urushyapti rusga qarshi urushyapti rusni malayi bo'lgan zolim basharni hukumatiga qarshi urushyapti rus nechi minglagan musulmonlarni yostig'ini quritdi nechi minglagan yosh bolalarni bombardimon qildi nechi minglagan yosh bolalarni va ayollarni qatl qildi o'sha ota bobolarimiz qarshi kurashgan dushmanlar hozirda ham mujohidlarni dushmanlari va lekin halihanuz <usimus> ham odamlarni va hukumatlarni avvalda mujohidlarni atagan atamalar hozirda ham mujohidlarga yopishtirilyapti ekstremistlar terroristlar isyonkorlar xalq dushmanlari vatan qoillari degan tuhmatlar qilinyapti holbuki bular musulmonlarni yurtlarini zolimlardan himoya qilishlik uchun jonini fido qilayotgan mujohidlar hisoblanadi bular ummatni ichidagi haqiqiy qahramonlar hozir ularni ayrim odamlar qadrini bilmas va lekin olloh biladi aytamizki bizga muxolif bo'lgan va bizni haqiqatimizni bilmoqchi bo'lgan odamlarga aytamizki bizlarni dushmanlarimizga nazar solinglar bizlarni dushmanlarimiz o'sha vatanlarimizni bosib olgan ota bobolarimizni qirg'in barot qilgan onalarimizni hijoblarini yechgan rossiyaga qarshi mujohilar kurashyapti bizni kim ekanligimizni bilmoqchi bo'lsak bizni dushmanlarimizga nazar solinglar zolim bashar musulmonlarni qirg'in barot qilayotgan rus ana shu dushmanga qarshi kurashyapmiz mujohidlarga aytamanki malay hukumatlar va saroy mullalari mujohidlar haqida har qanday shubhalar tashlasa odamlarga bularni jinoyatchi qilib qong'o'r qilib ko'rsatadigan bo'lsa mana bu narsalardan g'amgin bo'lishmasin ummatni avvalgi o'tgan qahramonlariga ham mana shu tuhmatlar qilingan va ular o'zlarini hadaflarida maqsadlarida sobit qadam bo'lgan mayli ummat o'zini qahramonlarini hozir bilmas va lekin keyinchalik biladi mayli ummat o'zini qahramonlarini tanimas mayli ummat hozirda musulmonlarni nomusi uchun musulmonlarni nomusini jonini ularni yurtlarini bosqinchi davlatlardan himoya qilayotgan mujohidlarni qadrini bilmas va lekin shuni bilinglarki birodarlar sizlarni olloh biladi sizlarni olloh biladi umar roziyallohu anhuni so'zini eslatamanki umar roziyallohu anhuga forsga qarshi bo'lgan jangda ayrim sahobalarni shahid bo'lganligi haqida xabar kelganda umar roziyallohu anhu so'raydiki kimlar shahid bo'ldi deydi falonchi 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 siz taniydigan falonchilar shahid bo'ldi deydi keyin yana bir qancha odamlar shahid bo'ldiki siz ularni tanimaysiz deydi shunda umar roziyallohu anhu aytadiki umar ularni bilmasligi ularga zarari yetmaydi va lekin olloh ularni biladi mujohid birodarlarimga aytamanki birodarlar sizlarni berayotgan qurbonchiliginglarni sizlarni qilayotgan fidokorliginglarni hozirda ummat bilmayotgandir ayrim odamlar haligacha sizlarni vatan xoillari xalq dushmanlari terroristlar deb turib bilayotgandir va lekin olloh sizlarni haqiqatinglarni biladi sizlar modomiki xolis niyat bilan bosqinchilarga qarshi kurashayotgan ekansizlar sizlarga eng katta xushxabar shuki birodarlar jihod bilan nifoq hech qachon birlashmaydi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam man mata ala shu'bati kim o'lsa g'azot qilmasa va g'azot qilishlikni qalbiga tuyib qo'ymaydigan bo'lsa munofiqlikning bo'limlaridan sho'balaridan bir sho'bada o'lgan <laughs> bo'ladi ya'ni munofiqlik bo'limlaridan bir bo'limda o'lgan <"Ölüyor> bo'ladi ya'ni kishi jihod haqida g'am qilishligi va jihodni yaxshi ko'rishligi va agar imkon bo'lsa jihod qilaman degan narsani qalbiga tugib qo'yishligini o'zi uni munofiqlar safidan olib chiqib ketadri ekan mana shu fikrlashni o'zi mana shu g'amni o'zi kishini munofiq emasligiga dalil bo'lar ekan endi jihodni fikrlab emas g'am qilib emas jihodni amaliy ravishda qilayotgan odamlar eng birinchi o'rinda nifoqdan <سؤال> الله سبحانه وتعالى بعمر صلى الله عليه وسلم زكير قلش زكير قلش منافق لنا. بلدش ليك ده جهات نذكرك ليش ليك منافق لنا الله سبحانه وتعالى كرس تقياد. الله تعالى تكلم ده فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت. أجر aniq bir sura nozil qilinsa va unda jang zikr qilinadigan bo'lsa siz qalbida marazi bo'lgan qalbida nifoq kasali bo'lgan odamlarni go'yoki jon berayotgan odamni qarashi kabi sizga qarayotganligini ko'rasiz ya'ni jangni zikr qilishlik bilan jihodni zikr qilishlik bilan nabiy sollallohu alayhi vasallam munofiqlarni ko'zlaridan munofiqlarni qarashlaridan jihod bilan ularni nima qilib olardi ajratib olardi hozirda aytib o'tganimdek birodarlar mujohidlarni jinoyatchiga chiqargan mujohidlarni terroristlarga chiqargan mujohidlarni isyonkorga chiqargan yani ana shu bosqinchi davlatlar va mana shu bosqinchi davlatlarga malay bo'lgan hukumatlar ham ketdi tarixda ana yani shu hukumatlarni xohishiga qarab fatvo chiqarib beradigan saroy mullalari ham ketdi ularni nomini hech kim eslamaydi ular tarixni axlatxonasiga otilindi ollohni la'natini vollohning farishtalarini va odamlarni la'natini o'zlari bilan ergashtirib olib ketishdi va lekin ummatning qahramonlarini zikri ummatni qahramonlarini eslashlik qoldi alloh subhanahu va taolo o'zini yo'lida jihod qilayotgan haqiqiy qahramonlarni mujohidlarni alloh subhanahu va taolo qadamlarini sobit qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo islom ummatiga zararni xohlayotgan zolimlarni bosqinchilarni mujohidlarni qo'li bilan yo'q qilgan bo'lsin الله سبحانه وتعالى برسل لنا المسلمين خدم اخيرا و اخيرا و جزاكم الله خيرا الله دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.